مزغ البصر كزليك شمس وزها يزليك برچه شرن sözlik Rasulullah keladur. Shamollarga borib aytgan sayritishini qo'ysan, beodoblik qilmasan Rasulullah keladur. Daryolarga ham aytgan mavjud ishini qo'ysan, oldida soqov tursan Rasulullah keladur. Moliklarga borib aytgan do'zax eshigini yopsan, yo'llariga ko'z tutsan Rasulullah keladur. G'ilmonlarga ham aytgan jannat eshigini ochsan, boshlariga nur sochsan Rasulullah keladur.